Bir xotinni deng eri qamalib qoptdi. Eri qamalib qoptdi. Endi nima deysiz? Shu hayotda bo'lib turadigan narsa. Endi qandaydir bir jinoyatga qo'l urib qo'ygandi. Tinchgina yurmagan, shu tinchlik zamonda xursandchilik, to'kin sochinchilik bu sirobchilik bir faizli bir zamonda mazza qilib yurmaydimi? Endi shu xullas qamalib qopti. Endi xotini ko'rgani boribdi. Ko'rgani boribdi-da. Eri bilan gaplashib bo'lgandan keyin shu qamoqxonaning nachalniki bilan bir ko'rishishim kerak degan ekan. Qamoqxonani boshlig'i bilan ko'rishtirib qo'yishibdi. O'sha nadziratel deydimi? Shunaqalar. Endi bir payt ayollar je nolishga ustayu. Nolib ketibdi bir payt. Yerimga yaxshi e'tibor bermabsizlar, rosa qiynalibdi bechara, qiynalib ketibdi desa qamoqxonaning boshlig'i. Nima? Bu sizga kurortmi? Endi qiynalsa qiynalgandir. Nimadan qiynalganiga hayronman. Bu oddiy ishda ishlayotgan bo'lsa, kuniga bor yo'q bir 5 soat, 6 soat ishlaydi, u ham bo'lsa haligi kartonli korobkalarni nimasiga qopqog'iga kilay surib, kilaylab yopishtirib taxlab qo'yadi. Bo'ldi, o'tirib mazza qilib ishlaydigan ish. Nimasi qiyin ekan? Bo'lsa, voy, bilmadim endi. Shu kechalari, yarim kechasi hamma uxlagandan keyin qanaqadir tunnel ham qazishayotgan ekan-ku. Deyamish. Ana. Hurmatli azizlar, haqiqatan ham to'g'risi mashu ayol kishiga umuman ishonch yo'q. Bir narsa gapirsiz, shu ikkita quloqi bilan eshitadi. Keyin qachondir o'sha gap shuni ozdan chiqib ketib qoladi. Shunga ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan.